Assalomu alaykum, hurmatli Instagram, Telegram, YouTube tomosha qiluvchi mani obunachilarim. Hammalaringga avvalambor assalomu alaykum. Yaxshi tilaklaringiz uchun, har bir so'zlaringiz uchun kattakon rahmat, minnatdorman. Ham Telegramga ko'p, Instagramga yozibdilar. Zamiya, bu kuz gulini qanday ko'paytirasiz? Qanday tuproq tayyorlaysiz? Mukammal bir boshdan ko'rsating debsizlar. Hozir birinchi marta ya Zamiyagul eng saralib ish tapgan shoxasini qirqib olamiz. Hozir ish o'rnina древесный уголь surtamiz. Shunda ibni bo'lib bitadi, churimi. Yana man ko'p qirqib olganman. Qirqib olgandan keyin shuni detkalar chiqaradi keyin ina. Juda ko'p chiqadi. O'rtalarini qarang, ina butun detka hamma joyi. Hozir men shuni qirqib oldim. Sizlarga hozir ishlatib ekishi, yana ozgina saralganini oldim. Ishlatib ekishi, ishlatib tuproq tayyorlashi. Avvalgi vaqt 1 yil burunki ekkanlarimni, 3 oy burunki ekkanlarimni ko'rsataman hozir. Undan keyin hammasini tushunib olasizlar. Boshla. O'rtoqlar, obunachilarim, shunga 1 yildan oshgan, yaqindan 1 yildan oshgan, shundan bo'lib detkalar chiqargan. Endi buni to'prog'i durib, kartoshkasi katta bo'lgan so'ng boshqa tuvatga o'tiraman. Buni men ham yanglishganman. Kartoshka chiqardimi, yo'qmi deb ko'parib ko'raverganman, kecha qilgan. Ekkandan keyin ko'parmaslik kerak ekan. Bulari 3 oy bo'ldi dikkanima. Hozir ne gap bo'lganini sizlarga ko'rsatish uchun ochib ko'raman. Men ham ochmaganman. Hozir birinchi marta ochib ko'raman buni. 3 oydan natijasi. Shuni ko'rish uchun hozir ochaman. Ina qaranglar. O'rtoqlar. 3 oydagi natija ina. Ina. Ko'rinib turibmi kartoshkasi? Ana. Ana qarang, 3 oyda. Hozir endi shuni ko'pardim men. Ko'p oqachalli emelatmaydi, durib qoladi. Buni ko'parib qarshi o'ynamaslik uchun bir xil to'proq ekib, shunga detka o'rnatamiz. Chunki shunda vermikulita, perlita eksa, qaytadan kartoshka baylagan so'ng to'rpoqqa alisa to'g'ri keladi. Shuning to'rpoq tayyorlab etsa, o'zida kartoshka dikilib ketincha turaveradi. Tez ko'payadi. Bu xudo xohlasa 1 yil bo'lmaydi. O'ynamay qo'yibman. Shu o'ynagan yerim o'smasligi mumkin. Shu holatda turib ketalgandan keyin olib aytaman. Bunga 1,5 yilgacha bo'ldi. Chunki 2-3 marta ochib ko'rganman buni kartoshkasini. Turib turib keyin amal etgan. Hozir men sizlarga buni to'rpoqini tayyorlab ko'rsataman. Ina o'rtoqlar, 1 kosa agrobal торф, 1 kosa кокосовый чипс, торф кокосовый. Perlit, vermikulit yarim piyoladan. Yarim piyoladan sal ozroq древесный уголь. Bular hozir hammasini shunga qo'shib, ozgina qum ham qo'shsangizlar bo'ladi. Men hozir geza bo'lgani uchun qum qaramadim. Ushlab turib, ina. Ina. Yaxshilab qo'rib olamiz. Ajoyib tuproq bo'ladi. Yumshoqqina, suv o'tkazadigan, tez yengil damor tashiydigan tuproq bo'ladi. Endi tuproqni ko'rdingizlar, ichini tuzatiladi. Hozir men sizlarga detkasini ishlab qirqishni o'rgataman. Shuni birma-bir yaproqini ishlab kesib olasizlar. Quruq yaproq o'zini. Chunki buni dibi sal buraygan. Tavakkalini ekib qo'yamiz. O'xshaymi yo'qmi, uni ham Xudo biladi. Chunki bergi tutadi, diblari so'lg'in. Shuning uchun dibini o'zini отдельно ekib qo'yamiz. O'rtoqlar, men перчатка kiysam, qo'lim tutgan sezmaydi. Shuning uchun перчатка siz. Amalga oshiraman, keyin qo'limni yaxshilab yuvib olaman. Har ehtimolga qarshi negativ yozmanglar. Ina ujini o'sha tibi bilan qo'yamiz. Bular ham kesib, kesib, ina. Shundan kesib, o'zini qo'yamiz. Ko'pisi damoralarni kesishga baylaydi, ko'pisi baylamaydi. Chunki buni bu ishlab qo'ygan shu yerda. Hozir endi mushatib ekish kerakligi ko'rsataman sizlarga. Shundan стаканчик ko'rinadigan стаканчик. Shundan teshiklayapsizlar, pasini suv chiqib ketishi uchun. Keyin ozgina bosib qo'yiladi. Ham shuni hozir bir zeka bilan ozgina suvlaymiz. Shuni ozgina ho'llaymiz. Shuni endi ina bu yaproqchalarimizni shunday suvga botiramiz. Keyin dibida qarnavin bor ina. Shu qarnavinga botirib dikamiz ishini. Ina, rasmin dikish kerak. Ina. Hamma barglarni shunday dikishtiramiz. Keyin yana ozgina tuproq solamiz. Chunki ko'proq ko'milishi kerak. Kartoshka baylashi uchun. Shuni endi yana bir qator suv sepamiz. Shunga yetib 20-25 gradus issiqligi bor. Yorug' joyda qo'yasiz. Hech narsa bostirilmaydi. Shu holatda, shunday holatda o'zi turaveradi. Quyosh tushmasligi kerak. Quyosh tushsa bo'lmaydi. Ham har 3 kunda, 4 kunda shunday ko'tarib ko'rasiz. O'zi yengil to'proq. Agarda ho'li qochgan bo'lsa, yenglayib qoladi. Shu vaqt yana bir zilka bilan ozgina suv surkab turasiz. Tayindan sukincha emas, oz-oz. Bo'lmasa churib qoladi. Shuni oz-oz suv surkab tursangiz, kartoshka baylaydi. Lekin buni ekkandan keyin o'rtadan chiqarib, o'zi kartoshka ko'rinmayincha o'ynamaslik kerak. Ko'rganingizda turaveradi. O'ynasangiz mening ina bu gulimning 1,5 yilgacha shunday bo'lib turadi. Dan keyin chiqadi. Ina bular yana 3 oyda rezultat kartoshkasi biloding olgan. Xudo xolasa o'rtaliq chiqargan vaqtdan yana ko'rsataman sizlarga tez chiqishini, katta bo'lishini. Qachon kartoshkasi dikilib katta bo'lgan vaqti o'zi bilinadi, tuvaklari italaydi hokazaqa. Shu vaqt o'zimdan sal kattaroq tuvaka ekasizlar. Zamiokulkas to'g'risida ma'lumot bering, nechga ekasiz, nechga ko'paytirasiz deganlar uchun bu tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak. Menimcha men o'zim shu ko'paytiraman. Enamni endiki yilacha, xudo xolasa 1 yilacha emin bo'lib, chiroyli bo'lib o'sib ketadi. Xudo xolasa o'zim o'tirsam, uni ham ko'rsataman. Hammangizni e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Yaxshi tilaklaringiz uchun, yaxshi so'zlaringiz uchun minnatdorman. Menki tilaklar tilagan olsangizlar birgalikda bo'lsin. Gulsevar jonlarim, asallarim, gullaringiz yayrab yashnab o'saversin.